Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda 2024-yil uchun namuna asosida berilayotgan variantlarning birinchisini ko'rib o'tamiz. Bugungi tahlil faqat 18-talik grammatikaning tahlili bo'ladi, matnli qismga o'tilmaydi. Birinchi savolda e'tibor bersak, ko'chirma va o'zlashtirma gaplar qoidasi kelgan. Bizga o'zlashtirishimiz uchun yuqorida gap berilgan, biz shu gapni report qilishimiz kerak. Avvalo, report qilishdan oldin muallif gap qismiga qaraymiz. Akbar Alidan keyin seyiz shakli o'zgarmagan. Agar Akbar Alidan keyin seyiz shakli o'zgarmagan bo'lsa, xo'p. Hozir chizib olamiz. Seyiz shakl o'zgarmagan. Zamon o'zgarmagan taqdirda ko'chirma gapni o'zlashtirayotgan vaqtimiz uning ham zamoni o'zgarmaydi. Ya'ni I have hozirgi zamonda, o'sha have shaklining hozirgi zamonda turishi o'zgarmasligi kerak. Olmoshlar esa o'zgaradi. Ya'ni have yoki has shaklida tursagina to'g'ri bo'ladi. Qaraymiz. Hega nisbatan had A variantda zamon o'zgardi, javob xato. B variantda hega nisbatan have zamon turibdi, lekin moslashmagan. Hega hech qachon have bo'lmaydi. Xato. Sida I had turibdi. C variantda ham zamon o'zgargan. Xato. D variantda esa he has got zamon o'zgarmadi, olmosh o'zgardi. Fe'l esa otga, ya'ni gapning egasiga monand ravishda turdi. To'g'ri javob D variant bo'ladi. Ikkinchi savolda biz mana bu too of degan narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Too of so'zi kelsa, asosan otning ko'plik shakli ishlatiladi. Har doim ko'plik shakl bo'lsa, tish degan so'zning ko'plik shaklini bilishligimiz uchun biz siniq ko'plik qoidasini o'tgan bo'lishimiz yoki o'sha siniq ko'plikka doir otlarni yodlagan bo'lishligimiz kerak. Bu yerda e'tibor bilib qarasangiz, to's bor, tis bor. To'g'ri javob A variant bo'ladi. B variant va D variantlar esa shaklan xato. Uchinchi savol. Uchinchi savolda wonderdan keyin har doim qoidaga ko'ra yoki if yoki whether kelish kerak. If yoki whether kelsa, birinchi ega, keyin esa fe'l joylashadi. A variantda fe'l plus ega, if ham whether ham yo'q. Demak, javob xato. B variantda ega bor, fe'l bor, lekin if va whether yo'q. Demak, javob xato. C variantda if bor, lekin fe'l plus ega kelgan. So'zlarning gapdagi o'rni xato berilgan. C variant ham xato. D variantda whether bor, birinchi talab bajarildi, ega plus fe'l bor, ikkinchi talab ham bajarildi. Demak, uchinchi savolning javobi bu D variant bo'ladi. To'rtinchi savol. Ingliz tilida miqdor so'zlar bor. Miqdor so'zlarni qoidasiga ko'ra, miqdor so'z asosan noaniq artikl bilan kelish kerak. Miqdor so'zga aloqasi bor bo'lgan ot sanalish yoki sanalmasligiga ko'ra artikl oladi. Miqdor so'z glassga artikl tanlasak, e tanlaymiz. Shunga ko'ra C variant va D variantlar chiqib ketadi. A glass of, endi e'tibor beramiz. Lemonade. Limonad suyuqlik va bu suyuqlik sanalmaydigan ot bo'lganligi uchun artiklni olmaydi. A variant ham xato bo'ladi. To'g'ri javob B variant. Test ishlayotganda bir narsaga diqqat qaratishimiz kerak.
Ya'ni siz to'g'ri javobni qidirmang, 3 ta xato javobni qidiring har doim. To'g'ri javobni o'zi qoladi. Har bitta variantda nega qanday chiqarib yuborayotganingizni 100% amin bo'lingki, xato javobni olmang. Bizda bir yomon odat bor, birdan to'g'ri javobni qidiramiz, o'zimiz bilmagan holatda noto'g'ri javobni olib qo'yganimizni bilmaymiz aslida. Bizning texnikada esa 3 ta xato javobni topib, oxirida to'g'ri javobni belgilashtir. 5-chi savol. It is said that. Zamon o'zgarmagan. Demak, o'tgan zamon, kelasi zaman kabi narsalarni bo'lishi it is said birikmasa xato bo'ladi. O'zi buni alohida bir ma'lum bir qoidasi bor. Adashmasam ingliz tilida nima deylardi? Murakkab to'ldiruvchi birikmalar degan mavzuga to'g'ri keladi. 4 ta zamon oladi asosan. Buni hozir batafsil to'xtalib o'tirmaymiz. Ustozlaringizdan so'rasangiz, it is said li murakkab to'ldiruvchi birikmalar qoidasi bor, ingliz tilida tushuntirib berishadi. She'ga nisbatan has bo'ladi, A variant to'g'ri. B'da is having to bo'lishi mumkin, lekin degan joyi bor. Gapda kalit so'z berilmagan. Ya'ni davomli zamon bo'lishi uchun gapda asosan kalit so'z kerak, lekin bu yerda berilmagan. B variant xato. D variantda she'ga have bo'lmaydi. C variantda esa zamon qolipiga, yasalish qolipiga to'g'ri emas, chunki she'dan keyin to'g'ridan to'g'ri fe'lning o'zi kelish kerak. To plus fe'l bir esa infinitiv. Infinitiv esa zamonni yasashda ishtirok etmaydi. Aytishingiz mumkin, zamon yasaydi-ku o'zida ham deb, infinitivni zamonini yasaydi. Fe'l zamonlarini emas. Bu butkul boshqa qoida. Demak, 3 ta javobni chiqardik va bitta to'g'ri javob qoldi. 6-chi savol. Was not used to. Used to'larning qoidasi used to'dan keyin fe'lning tuzilmagan shakli kelishi kerak va used to'ning ikki xil shakli bor. Get used to yoki be used to. Get used to va be used to'lar asosan fe'lning ing olgan shaklini o'zidan keyin talab qiladi. Used to'dan farqli bo'laroq. A variantda working kelgan, lekini bor, to'si yo'q. A variant shunga ko'ra xato bo'ladi. B variantda work bor, tuzlanmagan, to ham yo'q. Xato. C variantda to bor, lekin fe'l ing olmagan. To'g'ri javob bitta D variant qoladi. 7-chi savol. Xo'p, 7-chi savolda bog'lovchi so'zlar ishtirokidagi testni ishlashimiz uchun biz tarjimani ko'proq bilishimiz kerak. Tarjimasiz buni qilib bo'lmaydi. Yuqoridagi 6-tasiz 6-ta test hech qanday tarjimalarsiz qilinadi. 7-chisiga kelsak, bog'lovchilar borligi uchun bu yerda tarjimani ishlatamiz. Kate yaxshi o'qiydi, u doim yaxshi baho oladi. Ana endi bog'lovchilar bilan bog'laymiz. A variantda sababli Kate yaxshi o'qiganligi sababli u doim yaxshi baho oladi. A variant mazmunan to'g'ri keldi. B variantda agar degani. Yoki yo'q, yo'q. Menimcha ham agar bo'lish kerak. Agar mana shu yerda aytishda yanglishgan bo'lsak, izoh qismida yozib qoldiring. Supposing tarjimasi shunaqa, siz yanglishdingiz deb. Agar Kate yaxshi o'qsa, u doim yaxshi baho oladi. Lekin mana bu yerda always degan so'z ma'noni buzadi. Chunki supposing bo'lish uchun birinchi present simple bo'lishi kerak. Va keyin future simple kelishi kerak. Zamon qoidasi bo'yicha. Bu yerda esa u qoida bajarilmayapti. Ya'ni ikkita present simple zamonni supposingni bog'lash holati grammatikada mavjud emas. C variantda because of o'zidan keyin ega plus fe'lni qabul qilmaydi, shunga ko'ra xato. D variantda as soon as. Bu ham present simple future simple ni olish kerak va ma'nosi get bo'ladi. Bu yerda esa ayni ma'no berilmaydi. To'g'ri javob bitta va bitta A variant qoladi. Kate yaxshi o'qiganligi sababli doimo a'lo baho oladi. 8-chi savol. Gapda zen so'zi bor. Zen so'zi bo'lsa har doim sifatning er yoki more olgan shakli tanlanadi. Bu yerda er yoki more talabiga javob beradigan so'z bitta A variant to'lirda bor. Demak, 8 ga A variant olindi. 9-chi savol. 9 da. Ingliz tili grammatikasida bitta qoida bor. Found
topdi degani. Xo'p, topmoq, eshitmoq, ko'rmoq, anglamoq, sezib qolmoq kabi so'zlar bilan to'ldiruvchi olmoshlar yoki to'ldiruvchi vazifasidagi so'zlar, ya'ni otlar ishlatilsa, undan keyin fe'lning ikki xil shakli keladi. Yo fe'l bir bo'lishi kerak yoki fe'l ing bo'lishi kerak. Farqi nimada desangiz, fe'l bir bo'lsa, ish harakatning qisqaligiga urg'u beriladi, fe'l ing esa ish harakatning davomiyligiga urg'u beradi. Bu yerda esa men uni divanda uxlayotgan holda topdim, ya'ni uxlash ish harakati davomli. Agar b bo'lsa, ish harakat davomliligi sezilmaydi va ma'noni ham buzadi. To'g'ri javobga D variantni olamiz. Ma'lum bir fe'llar bor, davomiylikni talab qiladi va ma'lum bir fe'llar bor, qisqalikni talab qiladi. Masalan, men uni nima deydi? Piyolani sindirgan holda topdim desam, o'sha vaqtda fe'lning ayni o'zini ishlataman, chunki sindirmoqni davomli ravishda qilib bo'lmaydi. Sindirayapti deb bo'lmaydi-da. U sekin asarlikdan bajarilayotgan ish emas. Shu ish harakatining davomiyligiga vaqtiga e'tibor bersangiz, keyin qaysi biri uzoq muddat, qaysi biri qisqa muddatligiga e'tibor bersangiz, to'g'ri javobni topishda hech qachon qiynalmaysiz. 10-savol. Bu mana bu birikma, once a week degan narsa birikma. Har doim E nona qart ekinola. To'g'ri javob C variant bo'ladi. Haftasiga bir marta. Ana endi 11-ga qaraymiz. 11-da so'roq olmoshlarni qo'yish uchun biz tarjimani bilishimiz kerak. Agar tarjima qila olmagan taqdirimizda ikkinchi qismiga e'tibor beramiz. Yours kelgan, seniki deb. Va biz shunga ko'ra so'roq olmoshni tanlashimiz kerak, lekin shundan ham tarjima kerak bo'ladi. When, qachon, where, qayer, who, kim, whose, kimniki. Seniki kimniki degan savol bo'ladi. Mana bu yerda D variantni olamiz. Bu kamera kimniki? Senikimi deb so'rayapti. Qolganlari esa tarjima jihatdan to'g'ri kelmaydi. 11 ta testdan 2 tasi tarjima kerak bo'ldi, qolganida esa grammatik bilim. 12-savol. Report qilingan gaplarimiz asked o'tgan zamon, fe'lning zamoni o'zgarishi kerak va if bilan bo'layapti va reportda bir qoida bor. Ya'ni so'roq gaplar o'zlashtirilganda so'roq gap qolipi darak gap qolipiga o'tadi degan va bu yerda ayni shu qoidani inobatga olishimiz kerak. He could to'g'ri keladi. Ega joyida, fe'l joyida turibdi va askedga monat could o'tgan zamonda. B variantda ega bilan fe'lning o'rni almashib qolgan. B variant xato. Qoidaga mos tushmaydi. C variantda ega bor, fe'l bor, lekin he can zamoni o'zgarmagan. O'chirib tashlaymiz. D variantda ega bor, fe'l bor, zamoni o'zgargan. Endi A bilan D variant to'g'ridek qoldi. Biz nima qilamiz? Fe'l gapdagi egalarning yoki gapdagi shaxsotlarning jinsiga qaraymiz. Jasur va Nurbek o'g'il bola bo'lganligi uchun biz to'g'ri javob deb A variantni olamiz. D variantda she borligi uchun xato, chunki hech biri qiz bola emas. 13-savol. Ingliz tili grammatikasida bir qoida bor, one ofdan keyin har doim sifatning ortirma daraja shakli keladi, ya'ni est yoki most olgan so'zlar. Bitta shu talabga javob beradigan variant ham C. 14-savol. 14-da I wish kelibdi, keyin what to do. 5-dan keyin o'zi bor yo'g'i 3-ta zamon kelish kerak. Would-li, past simple, keyin past perfect kelish kerak. Shu talabga javob beradigan variantlar qidiramiz. A variant xato, B variant xato, chunki biz past simple, past perfect va would dedik. D variantda past simple bor, B variantda would bor. Ana endi ma'noga e'tibor beramiz. Agar would kelsa, hozirgi zamonda bo'layotgan ish harakatdan nolishni bildiradi. Gapda esa qaniydi, men nima qilishni bilsam deb odam nolimaydi. Ma'noni buzadi. D variant to'g'ri keladi. Qaniydi, men nima qilishni bilganimda edi. Mazmunan olganda u nima qilishni bilmagan va bilmasligidan nolayapti. Bilmasligini nima deydi? So'z kelmadi. Bilishini
xohlardi aslida bilmaydi degan ma'no beriladi. 15-savol. 15-savolda kalit so'z bor. It is the first time degan. It is the first time har doim present perfect uchun kerak va shunga ko'ra javoblarni tanlaymiz. C varianti past simple, D varianti present simple, A varianti va B varianti present perfect zamoni kelgan va farangizga nisbatan have yoki has desa A variantini olamiz. 16-savol. Sifatlardan keyin to'ldiruvchi almashlar kelsa har doim for tanlanadi. Boshqa qoidasi mavjud emas. Ha, bu yog'i matn boshlanib ketibdi. Endi 17-savolga qaraymiz. 17-savolda so'roq gap har doim so'roq almashdan keyin yordamchi fe'l keladi. Yordamchi fe'l kelmagan javoblar esa birinchi navbatda xato javoblar sirasiga kirib chiqib ketadi. A variant xuddi shunday, yordamchi fe'li yo'q. D variantda yordamchi fe'li yo'q. B variantda yordamchi fe'li yo'q. Yordamchi fe'llar qaysi desangiz, to be, to have, to do, will va shall bo'lishi mumkin yordamchi fe'l. Boshqalar yordamchi fe'l sirasiga kirmaydi. To'g'ri javob bitta C variant qolar ekan. 18-savolda biz xato mazmundagi so'zni topishimiz kerak. Bobir has got, Bobirda bor, to'g'ri keladi. A little, kichik yoki oz degan ma'noda kelishi mumkin. Bu yerda friend, do'st borligi uchun biz kichik ma'nosida ishlatamiz. Bir kichik, loyal, sodiq, friends, do'stlar degani bor ekan, bu to'g'ri kelmaydi. Ya'ni qanday ma'noda? Friends ko'plikda, lekin a little birlikda. Demak, xato bo'lgan so'z bu ikkinchi so'z, ya'ni a little so'zi. Shunday qilib, 18 ta grammatika testimizning tahlili o'z nihoyasiga yetdi. Savollar shaxsan tuzilmagan, namuna asosida berilgan kitobni skaner qilingan holatda e'lon qilinmoqda. 24-yil uchun berilgan variantlar oldingi yillardagiga taqqoslaganda juda oson va buni 30dan 30ga bemalol ishlasangiz bo'ladi, hech qanday muammolarsiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like tugmachasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi variantlar vaqtimizga qarab albatta chiqariladi.